Bu mani so'zim, bu sani so'zing. A. A yo'q. O. Yo'q, O. O yo'q. Aha. O. O uchinchisi. Uchinchisi O. A. Yo'q, A yo'q dedim-ku. O, uzr. O. O ham yo'q dedim. Aha, O. K. K yo'q. I. I yo'q. M. N yo'q. U. Ikkinchisi. Ikkinchisi U. Sizda O, bizda siz unli kerak emas manimcha, hozir boshqa. Ikkinchisi U. Z. Yo'q. E. Yo'q. R. Oxirgisi. Ur. E. Ha, or. O. Yo'q, mana buni oling. Siyor. Yo'q. Diyor. Jim o'tiring. Sizdan bir maza qilib o'ynaylik. Xo'p. A yo'q, O yo'q, U bor. Ikkinchisi I yo'q, E yo'q, O yo'q. Qanday bunday? Ha. Hozir ikkinchisi U, Ha. L. Shoh aka, hozir man siz so'zingizni topdim-ku. Yo'q, topding. L. Birinchisi I. I birinchisi. I bo'lsa or. I. Man topdim so'zingni. Lutf. Ha. Sizniki nima edi? Maniki iforata. Ha, O'ylama mani, o'ylama mani. Yuragim seni deb yonadi hali.